sizlar bilinglar mana zaman juda murakkab hozir aytayapti katta katta davlatlar o'zbekiston san otken, kattık, kattık yem, kip, yem, üç, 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 kim tomon deyapti bo'ldi endi neytral bo'lib yurishing bo'ldi yo u tomonga o'tgin yo bu tomonga o'tgin qattiq qattiq aytib vakillari ham kelib o'zlari ham shunga da'vat qilyapti bizga kerak o'rta osiyoda o'zbekiston 36 million bo'ldi 3-4 yilda 40 million bo'ladi katta davlat bo'ladi kim tomonsan deyapti qani qanday og'ir savolga qanday javob berish kerak savol javob bitta bir tomonman millatim xalqim buyuk o'zbekistonimni manfaati uchun o'lishga ham tayyorman deb javob beraman